Tuzkon ko'li Jizzax viloyatidagi Aydar Arnasoy ko'llar tizimiga kiruvchi ko'l bo'lib, u Jizzax shahridan 56 km shimoli-g'arbda, Arnasoy tuman markazidan 20 km g'arbda, Nurota tizmasining tarmog'i Pistaltog'dan sharqroqda joylashgan. Aydar Arnasoy ko'llar tizimida suv to'lgunga qadar Tuzkon tubida bir necha metrli osh tuz bo'lganligi va yiliga kollektor zovurlardan 12 million tonna tuz kelganligini hisobga olsak, bu yerda katta miqdorda tuz zaxirasi borligini ham aytish mumkin. Tuzkon ko'li turizmni rivojlantirish uchun ham bir qancha imkoniyatlarga ega, jumladan ov turizmi. Bu baliq ovi va ko'l sohili bo'yida to'qaylardan qush va hayvonlarni ovlab hordiq chiqarishingiz mumkin. Ko'l sohilidagi qumli keng maydonlarda plyaj futboli va plyaj voleyboli o'ynab hordiq chiqarishingiz mumkin. Bu jihati bilan dunyodagi mashhur plyajlardan qolishmaydi. Sohil bo'yidagi keng maydonlarda doimiy esib turuvchi shamollar og'ushida paraplan va deltaplanda uchib ajoyib manzaradan zavqlanasiz.